Yana Sen gapirishadi. Buni to'rt tushuntirib sen eding. bo'lmaydi. Shomni sikdi. Onangni sikay, onasi jalab. Mana bu yerda mana ukam bor, hammasi bir joyda turadi. Mani ham Sanikiga uchun bor. o'xshab onangni sikay, katta xonaga Mani ham o'tirib uchun olib, bor. ikkita chotini ochib bermaydi ana bunday qilib. Onangni ko'tiga sikay, o'tgan qaytgan bomishga. Zarnigoringni sikay. Onangni sikay, zotingga sikay san. Sani qoning buzuq, sani xotiningni ham o'zingni ham qoning buzuq. Chunki sani avlodingga qoni buzuq onangni ko'tiga sikay. Zarnigar so'zga. Sanlarni qoningda bor bu onangni sikay, jalobxo'rlik onangni ko'tiga onangni sikay. sikdi. Mishaqul sikdi onangni, mishaqul. Onangni ko'tiga sikay. Shu onangni sikdi jalab tirg'itgani. Amni bolasi. Xudodan bitta narsani so'rayman, shu lopimga bir marta chiqarib bersa bo'ldi onangni ko'tiga sikay. Onangni o'g'mini izan lopiga chiq. Seni ungacha qamalasan, sen onangni sikiysani, kalamush. Xotinchangni ko'zingni oldiga sikaydan maza qilib tomosha qilamisan. Seni zarnigoringni sikiysani. Dayus onangni sikay. Sen ham erkakmisan, chestingga qo'tog'im. Onangni ko'tiga xotin bola chiqarganingni efirda ko'rsatsana, jalab. Olim kola xotiningni sikiribdi Toshkentda olim kolachi. Shkaf ichidan chiqardi. Olim kola seni mahallangdagilar sikdi. Onangni nomiga sikay. Qanday ish turibdi gaplarni bu? Agar boshqa yerda o'zimiz olib beraydi. Sen meni bolalarimni otini bilmaysan, lekin seni xotiningni otini bilaman. Xotiningni ko'rsatgan donatorlargacha aytib berdi onangni ko'tiga sikay. Maslik payti xotiningni ko'tini ko'rsatavergansan, gandon. Darnigoringni sikay. Rangi Hayotda badaningiz. ko'rsatgan emasman, hayotda ko'rsatgan emasman. Lekin seni xotining efirda adalingni yutmoqchi bo'lganda kelib gapirdi. Meni xotinimning ovozini hech kim eshitmaydi. Seni zarnigoringni sikay. Senda ornomus bormi, onangni sikay. Sen orqangda nechta odam o'zini o'zi ostida chalab chiqarsa menga chiqarib gapiradi. lo'liga qo'yib Internetda berding. ko'rinmay ko'tiga, og'ziga, omiga siktirgandan qo'rqish kerak. Onangni sikay, pismiqdan qo'rqiydi, pismiqdan. Saniki pismiq ham beradi, onangni sikay. Omiga sikay. Onang o'lsin seni, onang o'lsin, onang. Ochkilik onang o'lsin, oqachga taqadigani. Tuberkuloz onang o'lsin. Matluba kola deydi. Onangni sikay, qimorboz. Onangni sikay seni. O'pka kasaldan tarqagan. Tubikni bolasi onangni sikay. Onasi jalab bilan. Onangni lo'liga qo'yib eding, lo'li sikdi, o'ta yomon to'y kuni. O'ta yomon ham sikdi o'zinikini, dadasi ham uylandi, ikkalasi bir kunda uylandi. Eshitib o'tiribman, jalab, ko't. Omingni qiz, kattalar gapirganda jalab. Musulmon qil sikdi, musulmon qil. Buni o'ta yomon dadasi musulmon qil. Men buni Ali Banatda onasini sikdi. O'ynaysizlarmi? Onasini o'zi olib borib berdi. Iloyim, onangni sikay, seni tug'dirgan padaringga minglanat. Onangni sikay, dadang go'rida tikka tursa onangni sikay. Musulmon qilga olib borib berdi onasini. Dadangni bu go'rda olovlar yoqib onangni sikay. Butun onangni omiga sikay. 7 pushtigacha kuyib ketsin onangni sikay. Olim qo'llar yonidagi sizlar tomondan, sizlar tomondan. Onangni ko'tiga sikay. Sizlar tomondan u. Onangni Agarda omiga xorazmlik sikay, bo'lganda jalabdan edi. bo'lgan harromi. Xotiningni borku, xotiningni butun onangni sikay. Yunusobod sikib bo'ldi. Bu yog'i endi Chilonzor, Qatortol, sekin Oybek, Poybeklar sergililarga o'tib siktirishni boshlaydi. Onangni sikay. Onajoningni musulmon qil sikay, onangni olib borib berding o'zing. Onangni sikay, suyagi buzuq. 7 pushtingni onasini sikay, 7 avlodingni onasini sikay. Musulmon qil sikay. Onang nomiga. Ovozimni eshitasizmi? Kimdir qaysi biridir so'kib chiqib ketarmikan yo so'kishib o'tiraveramiz. Yo'q. Ketgisi kelmaydi, pul topish kerak bu haromni bolasi. Bunga qancha so'ksang ham o'zi bu amni Gitcha, bolasi. xafa bo'lma, hamma narsani sen boshlading hozir. Men nima boshlam? Bitta o'g'lingiz deganim yomonmi o'sha gap? Yomon ma'noda gapirma, bir ikki marta sizga yomon ma'noda gapirganman shu paytgacha, Alibana. Nima Kimdir ota deganmanmi shu paytgacha? Ota deganimni eshitganmisan? Prikol qilib gapirdim. Bu prikol gapiriladi, yomon gapir. Prikolni Svitoy bilan qilma prikolni. Prikolni o'zim bilan qil. Yo bir sizni so'kmadim, yo bir chestingizga tegadigan gap gapirmadim. Sen so'kmading, sen olovchani berding, mana davom qilyapti hozir. Voqe'da bitta o'sha xotini jalab bilan. Oilani qo'shib, o'zinglarni farosatingiz yo'q. Mendan ayb qidirmang. Bitta o'g'lingiz degan bitta o'sha deganni o'zi so'kdi meni. Gapmi? Bo'pti, battle bosasizlarmi? Onasi nomiga sikayman. Onangni sikay, jalab tirg'itgan. Sen bilan onangni sikaysan. Fohishani bolasisan sen onangni sikaysan. Bag'ayratda
Nimaga o'g'il desa yomonmi? Yomonmi gap emas-ku. Bu ham endi mendan to'nkiyapti, nima qilishini bilmay. Ular kimnidir tortdi. Sani tuqqan onang o'lsin, yozma menga harom itemga kambag'alli qizi kelib olib senga qoluvding endi. Torting, kimnidir torting. Men hech qachon hech naqa unaqa gaplar gapirman. Qaytang yomon gap gapirmadim. So'kmayman hech qachon sizni. Hamma so'kib Menga gapiradi. qara, yo gapni eshitaguchi. Men bu chesti yo'q bilan adi-badi qilib o'tirmayman. Bu agar chesti bo'lganda, misol mana bu yerda yuragida yoki ozgina jajdasi bo'lganda, masalan, kelardi, misol ko'rishib gaplashiladida. Mayli, u turgan katakxonasidan turib gapirib o'tiribdi. Turgan so'kyapti, adi-badi deyapti. Lekin bitta narsani yaxshilab eshitguchi. Men yana bir marta aytaman, buni xotinini ko'rgan odamlar ham bor-da. O'zi kayfda, o'zini biladimi, bilmaydimi bilmadim. Xotinini shunday ko'tini ko'rsatgan. Mana ko'rding, gapimni ko'tara olmay chiqib ketyapti. Chunki men haqiqatni gapiryapman. Kayfda xotinini goli ko'rsatib yuborgan bu. WhatsAppda, donatorga. Mana xotinim deb. Unaqa narsalarga aralashmay. Bu mendan xafa emas. Bu og'zi bilan u deydi, bu deydi. Men 4 kun ketsam, zato men 4 kunga ketaman. Zo'r ketsam 3 kunga ketaman. Oylab, 2 oylab tashlab ketmayman. Men oylab tashlab ketmayman. Qo'pol qo'yatsam, xotinni ayol kishini, masalan, sen ham er ko'rgansan, Zinnur ham er ko'rgan. Misol, pastel bo'lmasa, ayol har vaziyatga keladi. Obkema menga Gucci'mi harom onangdalar. Ayol har vaziyatga keladi. Bu agar erkak bo'lganda, bu qo'shma onangni sikaydi, ketsa ketaversin. Men misol hech qachon oylab yoki yillab ketmaganman biror joyga. Xotinim tashlab begona yurtga. Maksimum 10 kun, 15 kun ketaman. Yo, men bunaqa narsalar oila to'g'risida men gaplasha olmayman, to'g'risi. Birovni oilasiga aralasha olmayman, chunki men o'zi ajrashgan odamman. Agar bu erkak bo'lganda, chesti bo'lganda, kattaxonasiga o'tirmasa, kelsin naxu erkak bo'lsa, Xorazmdan chiqib kelsin, mana Buxorogacha men Buxoroga boraman. Onasini og'ziga sikib, onangni sikadi, cho'loq qilyapman onangni ko'tiga sikadi. Urushmayli, men tortaman, tema yopilsin, yarashtirib qo'ying. Boss, tortmada, men boss tishni tortib sikadi, chiqay onangni ko'tiga sikadi. Nima qilishdi?